Mana ko'rib turganimizdek, davlat raqam belgisini ustiga qo'shimcha ravishda, ya'ni boshqa bir transport vositasiga tegishli bo'lgan davlat raqam belgisidan kesib olingan hamda moslama o'rnatilgan. Bu transport vositasini davlat raqam belgisini har xil usullarda o'zgartirish imkonini beradi. Va buning natijasida albatta ushbu transport vositasini tezlik o'lchash moslamasiga tushgan vaqtda bu albatta boshqa bir fuqarolarga tegishli bo'lgan transport vositasi, ya'ni boshqa bir fuqaroga jarima qarorlari borishiga sabab bo'ladi.